Hozir narxini aytaman, sotuvchilarni ranjitaman. Orqamdagi pillososlarni zavod narxida sottiraman. Pillos o'zgaran, bir emas 10 xil ko'rinishda. Bizda ko'rinish o'zgarishi mumkin, lekin narxi ko'tarilmaydi. Narxini arzon chiqaraman, oxirida reaksiyalarni kutaman. Pillos moshniy высасываниеda ishlaydi. 3 yil garantiyasi bor. Yana 1600 watt tok rasvod qilsa, shunaqa regulyatorlar ham bo'lsa, yana nima kerak? Bozor internetlarni yaxshilab qaraganda, xuddi shuni alternativa artelni ham 1 million 200 ming so'm atrofida sotishyapti. Yaxshilab o'ylab ko'ringlar, men buni nechta qilib qo'ya olaman? Pillosni ko'rinishi shunaqa kompaktni, ixchamgina, olib yurishingizga juda ham qulay. Ishlashi bo'yicha savol tug'ilsa, kelib bemalol test qilsanglar bo'ladi menga o'xshab. Komplektida gel shlankasi, teleskopический trubkasi, trubka ulashuv nasatkasi, ucheylar uchun nasatkasi, yumshoq mebellar uchun nasatkasi, dokumenti va garantiyali taloni hamda shunaqa universal ko'rinishdagi nasatkasi ham chiqadi. Xonavoni solishtirishingiz uchun mana modeli. Pillosni qopi sintetичный, mnogorazовый, oson tozalanadi, даже yuviladi. Shunaqa qoplar hamma joyda sotuvda bo'ladi. Agarda men aytadigan narsalar o'ylab turgan narxdan arzon bo'lsa, podpiskani bosib videoni hamma yoqlarga jo'natib qo'yasizlar. Masalagi bu razmeri kompaktni, ixchamgina, og'irliklarni yengil qiladigan, bor yo'g'i 1600 watt tok rasvod qiladigan, $100 atrofida turadigan pillosni bor yo'g'i $56 beraman. Sotuvchilar nomeri, Telegram kanalda, kanalga o'tib nomer olib, bemalol sotasizlar bo'ladi. Texnika qidirib o'tgan bo'lsangiz, kam pul bilan yarim narx ishingiz bitadi garant bilan.